Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Qaynaymiz, qaynaymiz. Uloq uzbu bilan Shohjahon ergashib bugun Abdulla Abdulla Alibekov qaynatadi bugun, aka. Inshaalloh, aka. Malades, men xursandman lekin sizlardan, ey Abdush. Men boydan keyin ham aytdim-ku, eshitdingizmi? Barcha otvozlarga, polvonlarga salom jo'natdim. Chiqilib ko'z tiymasin. Mashinaga bo'lsa har doim. Do'stlar aka, sog' bo'ling, rahmat. Maza qilyapti. O, primoy efir qilamiz aka. Bo'ldi, men kutaman aka. 20 minutlarda kiraman aka. Xo'p.